Ikkitasi, beshtasi. Ha, siz bitta hisoblab. Yoshda, даже. Ey, yoshda, aka. Yosh. Пошли. Xo'p, men bilan sporlar yosh bilaman. Kelyapman. Пошли. Bitta, bitta. Bir, ikki, uch. Ikkilayapti. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, 10, 11, 12, 13, 14. Davom. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, To'g'ri bo'lyaptimi? 22, ha, qo'l tushunda. 23, 24, 25, 26, Kechasan. 27, 28, Davom, qo'yaman. Berib 29, Kecha o'qidim. 30, 31, 32, Yana oy. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 1, 2, 3, 4, 5, Tamom. 6, 7, Sho'yam tegib qoldi. 8, 9, 50. Keldimi? Xudoga solchab qo'y. Arada davom. Kimdir qochib ketadi. Ketdi. Mana tartibga aytdi. Qo'l tushdi. Nimaga? Bir, ikki, uch, men pastga tushdim, to'rt, besh, olti, sakkiz, to'qqiz, 10. Adam bo'ldi yo'q. To'rt, besh, olti, 17, 18. sakkiz, to'qqiz, 10, bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, 10. Aka, pastroq tushing, yarim bo'lib qolyapti. Voy, yarim bo'lib qolyapti, брат. Ey, yarim qilyaptimi? Hech qanaqa yarim bo'lmaydi. Aka, mana. 35. Hisoblas. Hisoblas. 30, 40. Voy, siz yarim qilib qo'yapsiz, aka, mana yarim bo'lib qolyapti. Hech qanaqa yarim. Ey, yarimmi? Ey! Hisoblas. Hisoblas, aka. Oz ko'rsataman, ha. Voy. 54. 51 bo'ldi. 54. Sanab turibman. Ey, yarim qildi, aka, aytsin. Mana, aytsin.